Yasin do'konidamiz yana. Kanalizatsiya trubalarini olib turibmiz Ostendorf. Ostendorf narsa номер один. Xudo xohlasa, kanalizatsiya ishini boshladik. Shuning ketadi. Ish yana санузел bo'lar ekan. Bu yerda vanna, unitaz, bu yerda bir раковина, yonboshida kir mashin. Shunday ish bizada klipsa urib, железный четко etib ishlaymiz. Ostendorf trubalarda ishimiz hammasi. Yana ishlarimiz yetib turibdi. Bu to'g'rimizdagi vanna uchun trap, unitaz, bu yoqda раковина, arenda kir mashin bo'ladi. На будущее keyin qo'shib beradi. Bu yon tarafdan yana klips bilan ketgan. Keyin bu yerga bir reviziya tashlab berganmiz. Folatotlar bilan masalan. Ochib tekshirib yuvib beradilar. O'zim turbasi bunday qarab. Oq turba. Xudo xohlasa, четко. Santexnika ishlovsa bemalol murojaat etaverasiz.